Bu dünya bir acib joydir. Muhabbat bor, saodat yo'q. Muhabbatdan tug'ilgan ming tur jinoyat bor. Adolat yo'q. Bu dunyoda kerak bilsin adolat izlagan inson. Bu yo'lda ko'p balolar, ko'p musibat bor. Shikoyat yo'q. Adolat sohibi vaqti ibodatda shahid bo'ldi. Adolat qonuni shunday shahodat bor, maniyat yo'q. Nechun qiymati hech bir kafarlik bo'lmagan yerda, arzimas ne'mat ustida raqobat bor, huzur yo'q. Gar inson o'zini tuproqdan ustun bildi, u shaytondir. Takabbur uchun qiyomatda mazammat bor, shafoat yo'q. G'ayfsan ey bani odam, ayril tez bu g'aflatdan. Ibodatda talab qilsang lazzat bor, shaqovat yo'q. Butun ne'mati dunyo tarqoq bulut misolida. Faqat surat bor, hasolat yo'q. Kayfiyat yo'q. Behishtning bog'larini sotma. Bu dunyo diyori uchun. Bu yanglish bir tijoratdir. Hasorat bor, g'animat yo'q. Tilingda Allohga joy beribsan. Qalbingda shaytonga. U til Allohni zikr etsa, bo'lar qalbing ziyoratgoh. Sening qalbing ichra sayohat bor, ziyorat yo'q. Senga bir vaqt kelib, Alloh nafas bersaydi o'lmishding. Qaytarib olsach mahv bo'lding. Dalolat bor, sadoqat yo'q. O'tar oylar, o'tar yillar, ibrat olmoq vaqtidir elshan. Nafasdan asl bir umr, zo'rliklar bor, musibat yo'q.